telefon qildi. Hamilsa ushlat dedi. Ol ketib etqan qo'ydi. Bachani aytdim. Kirgizmadi mani ichkari bachani ham mani. Chaqaloq emadi dedim. Man nima qilay dedi. Yig'layotdi bacham. Moskvada o'zbekistonlik Zarifa Halimova 7 oylik chaqalog'idan ajratib olinib, deportatsiya qilinmoqda. Ayol ayni paytda migrantlar qamoqxonasida. Uning turmush o'rtog'i Sherbek esa emizikli bola bilan qiyin ahvolda qolgan. Mazasi bo'lmadi bir ikki kun. Prospekt Miraga klinikaga bormoqchi bo'lgan payti, bacha uyiga uxlayotgan bo'lgan. O'shara borib kelay ha deb chiqqan. O'shardan bilsa ushlab, Adelga olib kiritdi. Tez boraman, qaytaman deganda. Ha. Chaqalog'i kimga tashlab ketganlar? Oy jonim, seralar qaynona. Politsiya ushlagandan keyin sizga telefon qildimi? Siz qanday bildingiz? Ha, telefon qildi. Hamilsa ushlat dedi. Olib ketibdi dedi. Mana aytdim, hay kelsa guladim deb so'rab ko'r dedim. Yo'q, yo'may ekan dedi. Iloji yo'q debdi. Olib ketib etqan qo'ydi. Bachani aytdim. Kirgizmadi mani ichkari bachani ham mani. Xotiningiz turgan joyiga chaqaloq bilan birga bordingiz. Bordim, ha, kirgizmadi mani. Chaqaloqni nima eshitmadi? Chaqaloqni nima deyishdi? Chaqaloq emadi dedim. Man nima qilay dedi. Bor dedi, magazindan dedi, ana sut olib berasan, nima qilasan dedi, taxla berdi dedi. Yig'layotdi bacham. Politsiya shunday dedimmi? Ha, man nima qilishim kerak dedi, bachang yig'lasa dedi, siqtasa dedi. Ilojim yo'q mani ham dedi. Kirgizmadi, qaytarib olib kelim keyin. 26-iyun kuni Zarifa Halimova Rossiyada bo'lish tartiblarini buzganligi uchun sud qilingan. Soat 10:00 borgan bo'lsam, 6:00 kutdim kelishini. Narushni gurilgan qo'liga 3 ayol olib keldi. Kelibdi, mana ayolim, yana 2 ayol, 2 ayolli ham 3 bolasi bor ekan bittasini. Narushni gurilgan uchani ham qo'liga olib keldi. Bachani ko'ray desa ham qo'ymadi. Kecha kechqurun nima olib ketgani tennis. Zarifa hozirda Saxirvadagi migrantlarni vaqtinchalik saqlash markazida qolmoqda. 7 oylik chaqaloq bilan qolgan Sherbek esa go'dakning ham, ayolining ham sog'ligidan tashvishda. Ochga spirit tutib beradi. Keyin beriminnilik payti ham kistas bo'lgan, tug'ishga qiynaldi, o'z tug'olmadi, operatsiya bilan tug'ilgan. Yura nima bo'libdi, nima qilibdi? O'shanga kechqurunlar uxlayman, chiqmanda. Sherbek ona va bolaning tezroq O'zbekistonga yuborilib, birga bo'lishlarining ta'minlanishida rasmiylar, huquq himoyachilari va mutasaddi tashkilotlarning yordamlariga muhtoj.